To'xtang, to'xtang, hoji aka, assalomu alaykum. Bitta eshiklarimizni ko'raverasizmi, hoji aka? Bu eshiklarni qarang, uylanmagan bo'ydoq eshiklarimiz bor. Akrillariga e'tibor berasiz, akrillariga. Toza original mahsulot ishlatilgan. Romlarimiz, akajon. Buni qarang, oynalari bilan, materiallariga alohida ahamiyat berasizlar, akalar. Bu tarafga olib keling kamerani. Mana, akalar. Barcha mahsulotlarimiz original. Farg'ona, Andijon, Namangan, Toshkent bo'ylab o'lchash, o'rnatish xizmatlari mutlaqo bepul. Ko'nglingizni to'q qilaverasiz, hoji aka. Bu tarafda ham bitta ko'rsatib yuboring. Original akfalarga akalarimiz original ishlarni qo'yib berasiz deganlari uchun mana mutlaq original zamoylarimiz 40 лет tozasidan ishlatilgan. Mana, akalar, ochilib yopilishlariga alohida e'tibor berasizlar. Romlarimizga ham alohida e'tibor berasizlar. Akamizga 5 ta eshik, 4 ta rom qilib berdik 10 million so'mga. Kimga shunday chiroyli xizmatlar kerak bo'lsa, ekranlarga nomer qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin.